Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga tvorogli tort qilish ko'rsatib beraman. Buni ichimizga kerak bo'ladi: biskvit, 1 kg tvorog, 400 ml qaymoq va saxarning pudra kerak bo'ladi. Birinchi ishimizni qaymoqni saxarning pudra bilan ko'pirtirib olishdan boshlaymiz. Mana turetski biskvit qildim. Sizlar xohlagan biskvit ishlatsangiz bo'ladi. Turetski biskvitni retseptini kanalimga joylaganman. Ko'rishingiz mumkin. Qaymoqni ko'pirtirishni boshlaymiz. Qaymoq yuz tushishi boshlashi bilan shu ko'pirtirishni to'xtatsa bo'ladi, chunki juda ham ko'p ko'pirsa chirib tushishi mumkin. Mana yuz tushishi boshladi, maniki ham tayyor bo'ldi. Nob qo'yamiz. Endi tvorogimizni ham saxarning pudra bilan mikser yordamida maydalab olamiz. Saxarning pudrani qanchaligini aytmayman, xohishingizga ko'rab, hamma tabiga qarab sotsa bo'ladi. Men bolalarga qo'yotganim uchun juda ham shirin qilmayapman. Bola bemalol yesa bo'ladi. Tvorog xohlasangiz, krem ko'rinishi kelishi uchun setkadan o'tkazib olsangiz ham bo'ladi. Mana endi tvorogimizni aralashtirib oldim. Ustiga qaymoqni solib, buni ham yana aralashtirishda davom etamiz. Tvorog setkadan o'tkazmaganim sabab shoshmadim, shuning uchun o'tkazmadim. Yoki ruchnoy blenderda maydalab yuborsangiz ham bo'ladi. Mana tvorogim ham tayyor bo'ldi. Endi buni teng yarimini alohida idishga solib, ikkiga bo'lib olishimiz kerak. Chunki men yarim ikki xil rang qo'shmoqchiman. Juda ham moddiy bo'lib qolmasligi uchun kremni rangli qilmoqchi edim. Menda ikki xil rang bor ekan, sariq bilan pushti. Shu ranglardan foydalanaman. Xohlasangiz shunaqa, xohlasangiz kukunli rangdan foydalansangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz rangiga mos qilib, sariq rangi banan meva qo'ysangiz bo'ladi orasiga. Ustiga qulupnay mamalini bo'lsa agar qo'ysangiz bo'ladi yoki olcha qo'ysangiz bo'ladi. Ikkinchi kremimga pushti rang qo'shib olaman. Mana kremlarimni tayyorlab oldim. Endi qolipimni tayyorlayman. Qolipimga plyonka chetlariga qo'yib oldim. Chunki biskvitimiz oqayotganda tekis bo'lib qolipimiz olinishi uchun biskvitimni birinchisini solaman. Men biskvitni uchga bo'ldim.
Sizlar xohlasangiz to'rga bo'lishingiz mumkin yoki ikkiga bo'lib qilishingiz ham mumkin, sizlar xohishingizga bog'liq. Pushti kremimni solaman. Tekislab olamiz. Keyin muzlaganda bir tekisda bo'lishi kerak, shuning uchun chetlariga ham yaxshilab tekizib. Endi ikkinchi xamirimni qo'yaman. Men xamirlarim propitka qildim. Bu jarayonni videoga olish esimdan chiqibdi. Sizlar ham xohlasangiz, shirin suv bilan yoki oddiy suv bilan propitka qilsangiz bo'ladi. O'shanda juda ham yumshoq, mayin bo'lib chiqadi. Uchinchi biskvitimni ham bo'lagini qo'yib oldim. Ustidan qolgan kremimni hammasini bir tekisda suraman. Keyin muzlatgichga qo'yib muzlatib olaman. Kamida 4 soat turish kerak. Endi beze uchun shokoladdan foydalanaman. Shokoladni vodiyoy banyada eritib oldim. Uni qandolat qopchasiga qo'yib, setkalar chizib chiqmoqchiman shokoladdan. Mana qo'yib oldim. Endi chizishni boshlayman. Lam xohishingizga qarab xohlagan naqshingizni yoki boshqacha setka chizishingiz mumkin. Chizib oldim. Men o'lchaman men razmerini to'rtimni. Shuning uchun yana 1-2 naqshli chizibman. Nabodo yetmay qolsa, shu yoniga ulab qo'shib yuborishim uchun. Mana chizib oldim. Endi nuqta tushini kutamiz. Tez qotadi, uzog'i 5-10 minutda qotadi. Mana muzlatilgan tortimni zagotovkasini oldim. Plyonkalarini ham yechib oldim. Mana tekis qotgan ko'rdinglar. Endi ehtiyotkorlik bilan shokoladli naqshimni aylantirib, chetiga joylashtirib olaman. Juda ham ehtiyot bo'linglar, chunki juda ham nozik, yupqa sinib ketishi mumkin. Sekin selofanni ko'chirib olaman. Endi buni ehtiyotkorlik bilan lentochkalar bilan boylab olaman chetini. Ham bu shokoladni ushlab turadi, ham chiroyli bezak beradi tortimizga. Na tayyor, endi ustiga kokos stручkasini sepmoqchiman. Ustiga yozuv yozmoqchiman qolgan shokoladimni. Sizlar xohishingizga qarab bezatsangiz bo'ladi. Xohlasangiz mevalar bilan bezatsangiz ham bo'ladi. Menda boy aytganimdek ozgina yetmay qoldi shokoladim. Naqsh kaltaro qilib qo'yaman. Shuning uchun boya chizib olgan donali mana ko'rib turgan naqshlarni yoniga joylashtirib qo'yaman.
Sizlayam, xohlagan yozuvingizni yozsangiz bo'ladi. Yozish qiyin emas. Faqat boshqa joylarga mishok uchidan oqib ketishi mumkin. Shunga ahamiyat berib tursangiz bo'ldi. Mana yozib oldim. Tayyor bo'ldi torta. Sizlarga ham qilib ko'rish tavsiya qilaman. Juda ham yumshoq, mayin, mazali bo'ladi. Sizlarga yoqadigan umiddaman. Keyingi videolarimda ko'rishguncha